Otabek Hoshimov degan birodarimiz Qur'on shifo haqida gapirib bering debdilar. Qur'oni Karim avvalo butun insoniyatga shifo sifatida nozil qilingan. Avvalo bu mutlaq kelgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yaziduz zalimin illa khasara. Qur'onni mu'minlar uchun xos shifo va rahmat qilib nozil qildik. Zolimlar, kofirlarga faqat hasrat ortadi. Qur'onni eshitsa hidoyat ortmaydi ularga. Bu ma'no shifo ekanligini xoslayapti. Mu'minlarga xos. Demak, mu'minlarga xosligidan murod ham iymoniy, e'tiqodiy ma'noda shifo. Ham badaniy shifosi ham bor. Qur'on o'qib yurgan odamlar haqida ulamolar buni ta'kidlashgan. Qur'on o'qib, Qur'oniga amal qilib yurgan qori chirimaydi. Shahidlar bilan teng bo'ladi uning maqomi. Chirimaydi. Qur'on o'qib, Qur'onini har doim amal qilib, buni takror qilib yurgan qori keksaygan paytida aqli hushini yo'qotmaydi. Qorilarning aksariyatining ko'zi zaif bo'lmaydi. Ya'ni ko'rib yurgan ko'zi zaiflashmaydi. Achkisiz Qur'on o'qiy beradigan bo'ladi. Qur'on shifo, birodarlar. Endi boshqa oyatlarda shifo mutlaq kelgan. Mutlaq kelgandan keyin mutlaq ma'noda hammaga ham shifosi bor. Hadis sharifda Imom Buxoriy rivoyat qilgan, Nabi sallallohu alayhi vasallamning sahobalari dinga iymon keltirmagan bir qavmni qishlog'ida ularning boshlig'ini chayon chaqib olgan paytida dam solishadi. Fatiha surasini o'qib dam soladi, tuzaladi haligi odam. Demak, bu kofirga ham shifo bo'lishi mumkin ekan. Qur'on shifo ekanligi mana shunaqa tushuniladi. O'zi asosiy Qur'ondan shifo ma'nosi hidoyat ma'nosida. Ummatni, insoniyatni zulmatdan nurga chiqaradi. Biz Alloh biz o'zimizdan bo'lgan ruhan min amrina dedi. O'zimizdan bo'lgan ruhni nozil qildik. Ruh Qur'on shu. Xuddi jasadda jasadning asosiy ahamiyati ruhga bog'liq bo'lganidek, tiriklik ruhga bog'liq. Bizni jasadimizdan ruh chiqib ketgan zahoti tezda oborib ko'mib yormasa, chirib ketamiz. Oldimizga kirib bo'lmaydigan bo'lib ketamiz. Bizdagi ruh bizni bunaqangi haligi karizmatik ko'rsatyapti. Gapirsa, gapi ta'sir qiladigan, maza qilib eshityaptigan, ruhiy bir ozuqa olayotganga o'xshab tamshanib o'tirishimiz ruhdan birodarlar. Ovqat yeganda qornimiz to'yadi, badan maza qiladi, lekin suhbat chiroyli, ilmiy, Qur'on, hadis oyatlardan bo'lsa va ibratli hodisalardan bo'lsa, insonning ruhi maza qiladi. Ana shu ruh asos. Alloh taolo bu ruhni insonni jasadiga kiritib, insonni tirik qildi. Va Qur'onni ham Alloh taolo ruh deb nomladi. Bu Qur'onni o'rganib, bunga amal qilgan insonning hayoti ham tirik bo'ladi. Qalbida Qur'on bo'lmagan inson xaroba uyga o'xshaydi deganlar Payg'ambar alayhi salatu vasallam. Qalbingizda Qur'on bo'lsa, siz yashnab turgan inson bo'lasiz. Shuning uchun Qur'onni shifo ma'nosini kengroq tushunishimiz kerak. Ya Rabb al-'ibadi wa antashat ruhi